Ana. Bir haftadan keyin meni to'yim. Kelin bolaga har xil san'atkorlarni va'da qilib qo'ydim, lekin bittasini ham olib kela olmayapman. Endi nima bo'lsa bo'ldi, hozir qo'ng'iroq qilaman. Ana. Salom. Bir haftadan keyin meni to'yim. Meni to'yimga hamma san'atkorlar keladi. Men to'yimga kabrioletda ketaman. Voy, ana, kuyov bolani o'zlar qo'yaptilar. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Asal, yaxshimisan? Alo, senga va'da qilib qo'ygan san'atkorlarimiz kela olmaydigan bo'lib qoldi to'yimizga. Shunaqa bo'lib qoldi. Nahotki shuncha gaplar yolg'on, soda bo'lib aldandim oson. Kecha edi so'zlar bolli bolli, sevgi izhor edi jonli jonli jonli. Oy yuzli gul chehra qiz, buncha xafa bo'laverasiz. Sovchi yuborishdan oldim qancha va'da bergansiz. Ey jonim asalim, shaddod go'zalim, kiprigina izali jallod nazarim. To'yimiz dabdabali o'tmagan bo'lsa ham, asosiysi baxtli hayot kechirsak bo'ldi. To'g'ri, xayr.